G'ayratchi. Assalomu alaykum hurmatli aziz mehmonlar. Bugun ulug' kun. Demakki, Farg'onamizni, O'zbekistonni eng lirik qo'shiqchilaridan mana Otabekjon chiroyli dasturxon soldi. Kuyovakalar xush kelibsizlar, hammalaringiz aziz mehmonlar. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Har qaysi ota-ona Xudodan so'ragan, niyat qilgan kunlar mana bugun ro'yobga chiqyapti. Ilohim kelinimiz bilan kuyovimiz baxtli saodatli bo'lsin. Ota-onasiga mehr muhabbatli bo'lsin. Shu mustaqil yangi O'zbekistonimizning eng baxtli kelin-kuyovlaridan bo'lsin. Shular qatori hammamizning farzandlarimiz baxtli bo'lsin. Otabekjon endi urf-odatimiz bo'yicha duo qilamiz. Amin. Xudoyo Xudovando kelin bilan kuyovda qilingan nikohlari mustahkam bo'lsin. Ilohim bular baxtli zamonda yashashi yangi O'zbekistonni yangi kelin-kuyovlari bo'lyapti. Umrlarini oxirigacha ota-onalariga mehr muhabbatli bo'lib, yurtiga mehr muhabbatli bo'lib, yanagi yillarga Alloh taolo Hasan, Husan, Fatma, Zuhralar bersin. Hammamiz qatorimizdan ajramasdan ana shu joyda yana to'ylarda bo'laylik. Xudoyo Xudovando hammamizga nima niyatimiz bo'lsa, yaxshi niyatga yetsin. Hammamizga xonadonimizda fayz baraka to'y bo'lsin. Otabekjon tanijoni sog' bo'lsin. Mana bugun juda baxtli kun. Ilohim mana shu umringizni oxirigacha shu farzandlarning baxtini ko'rib, hammamiz qatorimizdan ajramasdan yoningizda turaylik. Alloh yurtimizni tinch qilgin, xalqimizni boy qilgin, yoshlarni baxtli saodatli qilib, hammamizni Xudo o'zing panohingda. Xush kelibsizlar aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Oğlan dil isqonlaringiz, keyin qolaversa qisqacha. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli Otabek mehmonlarimiz, kinobandalar, qadrdonlar, ustozlar, shogirdlar, do'stlar. Bugun mana Otabekda hozir qutgan kunlari, ya'ni farzandlar oila yo'li kelib bilan qo'sha qarib baxtli kunlik yo'q qo'sha qarib baxtli bo'lsin, o'rgangan ko'paysin. Sen farzand, sen davlat bo'lsin. Men Otabek juda yaxshi ko'raman. Nimaga? Birinchi Otabekda odamiylik albatta. Juda bir qalbi toza, pokson. Bundan keyingi san'atlarga Alloh baraka berib, fursat unvonlarida egasi bo'lsin, to'ylar qilsin. Keyin xizmat qilishni nasib qilsin. Sog' bo'linglar. Hammamizga shunaqa tilaymiz.
Sağ olun iloyim. Tanijoningiz sog' bo'lsin. Marhamat ustoz. Sizdagi energiya, sizdagi adrenalin ko'rgan odam haliyam ertaga keyin zaryadka qilib qo'yaman, san ham shunaqa bo'lasan. Siz Mashqasidan siz zaryadsiz chiqamaydi yosh ustoz. manikiga ancha-anchasi yaramaydi. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Qarajonlaring sog' bo'lsin. Endi hadeb ashula eshittirmanglar deb reklama quloqlaringni tingitish uchun askiyachilarga navbat berishdi. Hozir o'rtaga askiyachilarni chaqiraman. Shogirdlarimiz kelib ozgina kulishib olamiz. Kelinglar endi askiyachilar. qarsanglar bo'lib tursin. Qarshi faqat ikkita stolda emas, qolganlar ham qarshi cholinglar. Kelinglar. Ustalar, kelinglar. So'z. Ana xatam Abdulla aytishimiz kerakki. Madaniyat xodimi Odamjon Hakimjonov va Madiy so'z ustasi Abdulla Akbarov. Anvarni ham e'lon qilib qo'ydi. Anvar akani ham e'lon qilib qo'ydi. Ustozimiz ajoyib askiyachi Anvarjon Ibnaliyev qarsanglar bo'lsin. Mikrofon ber, bola hammasiga ushatib qo'y qo'liga. Simligi bo'lsa ham bo'lib oling, sanki simligi yo'q qoldi. Kelin-kuyovlarimiz baxtli bo'lishsin, o'zlaridan ko'paysin, uvali-juvali bo'lishsin. Nasib etsa kelin-kuyovlarni o'g'illarini to'ylarida qatorimizdan xato bo'lmay kelaylik. Qadrli ustoz. Rahmat. Ilohim o'g'il ko'rsinu, baribir seni chaqirmaydi. Nimaga? Bola yosh bola molda qatdan taniydi. Zato o'z xirli paytida siz birga to'g'ri kelasiz. Endi Abdullajon askiya mana shu hozir biz faqat mana shu laqablardan askiya qilyapmiz. Demakki, Xudo xolasi kulishib o'tirsak bo'ldi, har xil gap qilmasdan. Lekin otangizni baxti bor ekan. Nimaga? Bugundan boshlab fermer xo'jaligini boshlab olaverasiz. Otam bor, bolam bor, itam bor, echki ham bor. Xudo xolasa eshak ham kelib qoladi hozir. Ularni dalada haydab yuraveradi bemalol. O'zingiz yaramay yurmasa-da, minvasada aynatib yuraveradi. Gapirmaysiz. Hali sut berganni echki shunaqa gapiradi. Sut bermaydi mana. Mana endi ozgina kulishib olamiz. Bolalaringga laqamlari chiqib qolsa xafa bo'lmaysizlar. Kulish uchun bu. Ya biz xolis chiqdik, mayli endi. Ya, g'ayrajon, qani. Desak ham qilaveradi. Rahmat, sog' bo'linglar, rahmat. Ana, qanday baxtli bolalar sana askiya qilmay turib ochib to'p ketishding. Sizni orqangizdan yuraversak kam bo'lmaymiz. Xudo xolasa hali oldinda ham yuradigan bo'lib qolasan. Oldingizda yurganlarni ko'rdim, usta. Nuqul talashgan. Yana Xudoga shukr qilib. Rahmat. Sana duming tepaga ko'tarilib yursa ham biz ishimiz olmayapti-ku. Rahmat. Jonli harakat qilamiz endi. Molga o'xshab turolmasang gapiraymiz. It o'ldi bayram qilamiz. Shunchalik sizlarda ancha-muncha zarar ko'randalardan saqlab poda bo'lib yurganlaringda orqalaringdan haydab yurganim yetmay yana bitta yerimiz deyapsan. Bundan ko'ra bir tashaganini yeb molday semirib yuravermaysan. Sizdan qo'yapti. Nimaga? Oyoqlar olib qolmasin ish qilibdi. Qizargansan, oyog'ingdan olib qolsa nima bo'ladi? San tevaraqa tashab qolmasa bo'ldi. Ertaga O'zbekistonda yangilik bo'ladi. Eski itdan qochibdi degan, ha? Mana it bilan hazillashmaylar. Nima bo'ldi? Turkmanistonda haykal qo'yildi itga. Alaviy zotiga. Ha? Amasiga haykal qo'yib bo'lmaydi. Nima qildim? Ko'payib qolasiz. Ha? Nimaga haykal qo'yib bo'lmaydi? Ovchi itda bu. Ana. O'zini dumini o'zi haydaydi.
Tövbe qildim. Ko'z oldiga keltiring. Mintaqda boshqa yoqqa otsa-yu molni ko'tadan haydasa. İntikinini havas qilyapsan. Siz bilan namaz qilgan tug'ilishini Navoiy bobomiz 500 yil oldin bilgan. Nima deganlar Navoiy bobomiz? Kuchingirlar xo'tikka qancha qilma tarbiya, it bo'lur, eshak bo'lur, bo'lmasdan aslo odamiy degan. 500 yil oldin bilgan Navoiy bobomiz sizlar tug'ilishlar. Navoiy bobomizni Xudo rahmat qilib joylari jannatdan bo'lsin. Qani endi hozir bo'lmaydilarmi? Mana mustaqilligimizga 30 yil bo'lgan paytda bobomiz. Agar hozir bo'lganlarida rosa xursand bo'lardilar-da. Nimaga? Mana she'rimni bir mol to'yda aytib yuribdi deb. Eshak askarliganda mol gapirmaydimi? Shuncha gapni eshitib xafa. Chichmasdan xafayam bo'lib qolardi. Nimaga? Shuncha odamlar to'rtta hayvonga quloq solib o'tiribdi. Xudoga shukr, bular butun umr sen bilan menga o'xshagan hayvonni boqib kelishyapti. Xalqimni tanajoni sog' bo'lsin. Iloyim sut bergan, shular sutingdan emib, soppa-sog' bo'lib yursin. Rahmat sizlar, rahmat. Xo'sh. Xo'sh, gapiring endi. Ish. Endi tillaringizni topishyapsizlar. Otabek xursand bo'lib, bugundan fermer bo'lib ketdingizlar. Ana bularga yem bergani kelishdi. Rahmat, Otabek. Sen yem berganiga xursandmassan. Qo'lini kirib chiqayotganidan xursandsan. Sekin-sekin cho'ntagini yeb bormaylar, bolalar. Rahmat. Cho'ntagingizdan katta bo'lib qoldi shekilli. Kirganini ham sezmayapsiz. Kelib shakkur katta bo'ldimi yo'qmi bilasan. Cho'ntagimni deyapman. Hali xurjinni o'zi ko'rinyapti. Rahmat. Rahmat bola. Saslabchi ko'pligi shunaqada bilinar ekan. Rahmat. Rahmat. Qara sastav rejissyorlik bo'lib kelyapti. Rahmat. Bu Yemdeni davomdan. yangi bilyapsan, 2000ligini 5-6 ta berur, nima qilasizlar Mamadjon? San Haydarov. Ketor qolganlarga yetmay qoladi. San Haydarov. Ularga Bir yo'li qo'l qo'ydirib qistiryapsiz, uncha uzoq turib qolyapsiz. Ofarin. O'zi qo'lingizdan pul olishimiz ham birinchi marta bo'lsa kerak. Sani qo'lingdan pul olishang bilasanmi qanaqa bo'ladi? Afg'on urushiga kirmay o'lmay chiqqan bilan barobar bo'ladi. Tanajoning sog' bo'lsin. Bizga shunchalik beryapti, odamlarga vahshiy bermasa kerak. Berganiga shukr qilavering. Xudoga shukr qilib. O'zingiz tushuntiring, Ablajon. Yo berganiga shukr qilib. Xo'p. Endi odamgarchilik qildi, rahmat shunga. Xo'p. Yo cho'ntagingga solmasdan qo'lingga ushlatib qo'yganiga xafa bo'lyapsanmi? Rahmat. Har qistirganingda shoh bo'lib ketasan-da odam. Ahmad shoh. Manasir aka, Iya. itingizni bo'ynini egiluvchanligiga tan beraman men. Iya. Siz nimaga tan berasiz? Puli yetmagan joy qolmaydi. Ana joyi bor. Lesbengaga tundingman. Bo'ynini egiluvchanligini sababi bor Abdulla aka. Qanaqa sabab bor? Molni go'shtini suyagini tashab qo'yib bo'ynidan yeydi bu. Tavba qildim, erni ko'rishim molga qolsoq dedi, echki qilgan. Mol itga tashlayapti-yu. Manga qara. Egilyaptimi bu? Bo'yni egiluvchan. Shunda kallasi qimirlayaptimi? Qimillab Egilgan. Xudoga shukr qilib, kallasidan o'pib ketavertir ekandim. O'shada aytaman-da.
Iya, kel. Şerda turib berib tursang bo'ldimi? Xatomi gapirish. Savdolar nima bo'lyapti hozir? Mol sotgandan chiqdingizmi? Tavba, it poylab turgan ekan. Hozirgi savdoni vahimasidan hayron bo'ldim. Nimaga? Juda katta narxga qo'yibdingiz-da. Ha, endi Molga ham shuncha pul berasizmi ya? Hozirgi pul bergan pulingizga ikkita eshak kelardi. o'zim ham xavotir bo'lyapman, pulini sanab olib olganimdan keyin molni. Azizim. Rahmat, sog' bo'lgin bolam. Alloh. Rahmat. Tushunyapsanmi? Ha. Men hozir xavotirga tushib qoldim. Nimaga? Allajondan sotildi. Menga sotganlaring uchun. Ha. Men endi bir olib borib laboratoriyaga tekshirishim kerak. Xo'p. It yemganmi, it yemaganmi endi. Senga baribir Molligini ham yemib qo'yaverasan, echkiligini ham yemib qo'yaverasan. Manakiga qaraysan-u, qo'rqasan. Buni tushunib olaveradi odamlar. Hozir gapirsam, unga chindan kirib qolishi mumkin. Mol ustini ham yemib qo'yaveradimi? Nimani? Mol ustini ham yemib qo'yaveradimi qadam? Hamma narsani yemib qo'yaveradi. O'shaning uchun molga o'xshagan it bo'lgan ekan. Havas qilmang Abdulla aka. Nimaga? Bular yotgan joyda siz yotolmaysiz. Ha. Baribir siz tandirdaga sig'maysiz, aka. Hey, nima keragi bor? Uni qilib buni obro'sini to'kishini qulayday qo'yaveraman. Tandirdagi yot shartlab kallasini kirgizib olsa bo'ldi. Bu echki Rossiyaga bormaydi. Nimaga? Ha bo'ladi, o'rislar meni kazol deydi. Endi Rossiyaga bormasak ham aka Toshkentdan qaytishda Yerevandan pastga biznikini so'rib tushadi. So'rmasam aka. Nimani kelsa echkini quritayotgan deysiz. Endi unaqa jon uchun. Bu so'rdi degan gap menga ketmaydi. Yoshim 76 ga kirdi Anvar. So'rdi nima? Yana yoshligimni boshlab boraman hozir. Eshitgan shuncha umr ko'raman. Xafa bo'lmanglar, mol bo'lgandan keyin bilmaydi hayotni. Bitta joyga qoqib qo'ysa, o'sha yerda yeb yana yotaveradi, og'zini ko'shanib, o'yla novvosga duchor o'g'il. Bunaqaga o'zingiz tuzaysiz aka. Ertalabdan kechgacha qozig'ingizni sudrab yuraverasiz. Kim qoqar endi? Mehribonchiligingdan o'lgili. Qoq kelishgandan keyin yonimga kelib, o'zing qoqilgan joylarni shiyda maza qilasan-ku. Albatta. Arg'amchi qoziqda arg'amchi qatib qolmasin tam o'ylab ketadi qoziqni. Arqanga kayfing bormi? Arqam stol bo'lib ko'rinyaptimi ko'zingga? Aferin. Cho'ntagingda yemayni cho'ntak balki mol yeb qo'yishi mumkin. Ana. Iloyim. Sizni ko'zingizga ko'rinadigan qilib qo'yganini qarang. Men ichiga tiqib qo'ymasam bo'lmaydi. Yoningda oltariqli bodring o'g'ri turibdi. Mana shu xususiyatingiz yaxshi. Chiqib qo'yganini ko'rib qolasiz. Saniki Sizni ham shunaqa xususiyatingiz yaxshi. Qaysi? Tiqib qo'yganini bilib qolasiz. Sani amaliy xususiyatim bor. Men bekorga tiqib qo'ymadim. Chiqib turganda yana o'tirmaganda. Bunda pulini aytyapman. Tanijoning sog' bo'lsin ustoz. Eson bo'ling iloyim. Yana hofis ketma endi, ha ketyapman. Yozilgan. Mana endi ozgina kulishib oldik. Eson bo'ling aka, tanijoning sog' Endi barcha san'atkorlar ko'p, qani o'rtakash. Ekanlar. Ko'rib ol uchun ho'llab qo'yganim yo'q mikrofonni.
Siz qo'llab qo'ysiz ham xabaring ustoz, baxtimizga sog' bo'ling. Bitta qarsaklardan emizlar. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat, mazamali. Otabekni yozgan dasturxoniga xush kelibsizlar. Kuyov bola Akbarjon. Akbarjon. Mana shu yerda siz sabab o'tiribmiz. Baxtli bo'ling o'g'lim. Siz inshaalloh baxtli bo'lasiz, Xudo xolasa. Ko'ynimizdagi hamma yaxshi tilaklarimiz siz uchun. Baxtli bo'ling o'g'lim, sog' bo'ling. Hammalaringga rahmat. Uzoq yaqindan kelgan mehmonlar, sog' bo'linglar. Bolalar yordam qo'yasizlar. Marhamat. Pulingni olgandan keyin chiqasan. Yot uyda yar bo'ldi. Vay alamjon jonalar. Ya bizga yar bo'ldi. Vay alamjon jonalar. Arqoqib ketmasdi. Vadolashib ketmasdi. Yarqoqib ketmasdi. Vadolashib ketmasdi. Yangalar hushyor bo'ldi. Vay alamjon jonalar. Yangalar hushyor bo'ldi. Vay alamjon jonalar. Kimga kim zor bo'ldi. Ay alamjon jonalar. Kimga kim zor bo'ldi. Ay alamjon jonalar. Suyanganim tor bo'ldi. Vay alamjon jonalar. Suyanganim tor bo'ldi.
çekkeni köpkür edi ayrılık şiar oldu vay alem can alem ayrılık şiar oldu vay alem can alem yok bir de yar oldu vay alem can alem can Yana bir noyob iste'dod egasi. Xalqimizning sevimli san'atkorlaridan biri Yurman Zolla Bergana. Do'stlar, bemalol olishib, mazza qilib, bugun san'atkorlardan bahramand bo'lamiz. Bugun juda ko'p elimizning ardoqdagi san'atkorlar tashrif buyurishgan. O'lmasjon xush kelibsiz. Tanijoningiz sog' bo'lsin. Sizni ko'rib turganimizda hammamiz xursandmiz. Alloh rozi bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum. Ganjag'i yaxshimisiz? Bitta qarsang bo'lsa, Ganjag'imiz Xorazmdan kelgan mehmonimiz, bizni san'atning eng kuchli muxlisi. Bizni og'amiz sog' bo'ling og'ajon. Hal ko'rishamiz inshaalloh. Hammalaringizga men shaxsan o'zim bir juda hayajondaman-da Otabek. Sizni nima qanaqa o'zimga qabul qilishimni buni Allohning o'zi biladi. Shuning uchun har birimiz yaxshi ko'ramiz Otabekni. Buni ham insoniyligi, ham san'atkorligi, ham inson edi. Mana ta'rifga so'z yo'q. Xullas bitta qarsak bo'lsin, qarsak chalib qo'yaman. Endi bu maqtash Allohga to'g'ri, lekin yaxshi insonni yaxshi ko'rish kerak. Baxtli bo'lsinlar. Sizda hali o'rganadigan narsamiz juda ham ko'p hayotda inshaalloh. Bizani shu jiyanimiz, qizimiz baxtli bo'lsin. Borgan joyida taxtli bo'lsin. Keyingi beshi to'ylarida birga xizmat qilish hammamizga nasib etsin inshaalloh. Endi bir jup qo'shiq aytsak ham menimcha yetadi, chunki san'atkor juda ham ko'p inshaalloh. Qaytar dunyo deydilar. Bu damlar qaytarmikin? Dunyodan o'tgan aziz odamlar qaytarmikin? Qaytar dunyo deydilar. Bu damlar qaytarmikin? Dunyodan o'tgan aziz odamlar qaytarmikin? Qaytarmikin zamonlari yoshlik davronlar bilib bilmay bosilgan qadamlar qaytarmikin? Sana
aziz, ko'ngil aziz, dil aziz, o'tib ketgan ul aziz, odamlar qaytarmikin? Assalomu alaykum, hurmatli bo'lgan aziz bo'lgan shu aziz insonimiz, do'stimiz, aziz san'atkorimiz Otabek Muhammad Zohidning mehmonlari, Kiyoto'ramizning mehmonlari. Salomat bo'linglar hammanglarni. Bugun aziz insonlar, hamma qadrdonlar, bugun hammalarni ko'rgandan xursandman. Toshkentdan, butun O'zbekistondan san'atkorlar, san'at muxlislari, akalar, sponsorlar o'tirishib iloyim salomat bo'lsin. Hammalarga salomatchilik tilaymiz. Iloyim Kiyomalar muborak bo'lsin. Kiyoto'ra eshityaptilar. Kiyoto'ra muborak bo'lsin. Qaytib bunaqa ish qilmasinlar. Bitta guldiraz qarsayman, Kiyoto'ramiz joy o'tkazmaymiz. Ana o'rnida turib qolsin. Rahmat. Sadaqalarni balo. Rahmat, salomat. Ko'p meni bu yerda san'atkor ko'pda, men ko'p vaqtinglardan tezda qistinglar, men mikrofonni berib Şahlı konuşlar, salomatullah. Ana ölçün olup kelinglar. Ara barakallah zo'r shoshmayman. Rahmat. Otabek barakallah. Ko'rsatib qistinglar, men nech kunligini bilaman. Bo'lmasam tag'i o'ch yildi varaz, akim kastim. Birovni kastim, teatrniki ya. Pasportimni berib chiqqanman. Rahmat, mana. Haligi go'rgazchilarni to'yga borib, rosa qistirishni boshladi. Indamay turaverdi, rosa qistirishni go'rgazni egasi. Go'rgazchilar qistiraverdi, indamay turaversam bittasi gapirmaysizmi dedi. Qalay bo'larkan yo'q gazga pul olishdi dedi. Opa meni qadadamanki o'sha qiziq gaplar. Voy telefon qanday bolalar? Zo'r bir amal ekan, rahmat, salomat, rahmat, salomat. Kim qistirmadi? Tezda tugab qoladi, san'atkor men berib mikrofon dedi hozir. Kiyoto'ralar shartmasizlar. Rahmat, bizga eskisi ham tez chiqmaydi. Boriga shukr, yo'qiga tupur. Boshavalingiz men qo'lim yetmayapti. Ha pul o'lchinadi, bitta to'yda bashlar pul tushdi, bitta xotin pul o'lchinadi deb o'zi o'ling dedi. Ey, yodda ikkita narsa aytib beraman. Bitta ayol doktorga boribdi-da. Voy uka, kasalmikinman uka, og'rig'im bormikin ha desa, opa ikki betiz qiyib qizil
turibdi opa. Kasalmasiz, bir chiroylisiz desa, "Yo'q, kasalman shekilli." Ersirayman deb, ersirayman debdi. Voy, ersirash kasallik emas, yerga tegsangiz yaxshi bo'lib ketasiz desa, kuniga 3 ta 4 ta er ko'raman. Ashunda ham ersiraganim. G'alati xotin ekansiz desa, ana g'alati deb spravka yozib bering, bo'lmasa meni g'irib deyishyapti. Bitta xotin qayernikiga borib keladi desa, bor xotin onanikiga borib ketibdi. Onasinikidan telefon qilib, bir kun qolaring, singlari, opalarim ketdi. Qolaver xotin deb, ertasi kuni uyga kelib, dadasi, "Men yo'q, zerikmadingizmi?" desa, "Yo'q, zerikkanim yo'q xotin. Sen yo'q. O'tgan kunlarning kitob bor ekan, o'qib yotdim. Otabek kumush Zaynab to'g'risida yaxshi ma'naviyatli yer ekansiz, Xudoga shukr, yaxshi ham tegibman" desa, uylarni yig'ishtirib ottilib chiqdi uydan. Ottilib chiqdi. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat. Assalomu alaykum, salomat. Qanaqa gap maqlas, odam mehmonchi. Rahmat, aka, salomat. Rahmat. Tezroq gaplashgan chiqib chiqtirganlar. Rahmat. So'rayapsizlarmi? Qilyapti, to'lmayapti. Olyapsizlar. Men yo'ligimda zerikmadingizmi desa, o'tgan kunlardan kitob bor ekan, o'qidim. Zaynab Otabek kumush to'g'risida desa, xotini xursand bo'lib uylarni yig'ishtirib, meni er kitob o'qiydi, ma'naviyatli deb uydan ottilib chiqib, "Hay dadasi, qaytib o'sha o'tgan kunlar kitobni o'qimaydi" desa, "Nimaga?" desa, "Zaynabnimi, kumushnimi bilmadim, bittasini lasinasi bizga qolib ketibdi" desa. Shuning uchun uyga borishinglar vaqtida qaytib kelinglar ekan. Kichkina bola, "Hay, bor dadangni aytib kelgin bolam. Dan uyda hech balo yo'q, kartoshka yo'q, piyoz yo'q. Dadang maza qilib choyxonada o'tirib, bor dadangni aytib kel" desa, yomon artist bola ekan, yomon. "Dada!" Choyxonaga borib dadasini top. "Dada, yuray uyga. Yuray. Uyga yuray. Uyda hech balo yo'q, kartoshka yo'q, piyoz yo'q. Qotimiz yo'q. Oxiri arangizdan oshgan shishalaringizni sotib, non olib yedik dada" desa, dadasi o'rnidan turib, "Xo'p, qo'ramoqlar. Ko'rishdingmi? Men ichmasam ochingda o'rishsan ekanmi?" Yana bir karra chiqasizlarmi? Qilbondiqlar deb. Shildi joydagi ham bor. Elmron tushimsan. Aman, salomat. Bitta kichkina bola ayasidan so'radi, "Ayak, men nechiga kelganda sizdan beruxsat ko'chaga chiqib ketaman" desa, "Ah!" deb ayasi. "Necha yoshga kelganda sizdan beruxsat ko'chaga chiqib ketaman" desa, "Voy bolam, hali u yoshga dadang ham yetgan yo'q" degan ekan. Kyotoda aylanib necha oylik bo'lsangiz, barakalloh, zo'r bo'lar ekan. Rahmat. Kyotoda. Rahmat. Qarsaylar bo'lsin, kuyovlar va uning jo'ralariga. Yaxshi jo'ralar ko'p ekan, ha? Rahmat. Zo'r bo'lar ekan. Kuyov bola. To'rttasi duo qilyapti. Bojalar o'tirganini kim ko'rgan? Bekar gap. Bojalar o'tirib, apangni anekdotda bu. To'rtta boja, eng katta boja. Omin qil, kap. Omin qil bojalar. Qaynatamgan malladdes, qaynatam menga taho sovg'a qildi. Ilohi qaynatam uzoq qilib Alloh akbar desa, ikkinchisi, "Ha, kaptiva ham tez chiqmayapti. Qaynatam uzoq qildi" deb Alloh akbar desa, uchinchisi oro. Kaptiva ham cho'shqa bo'lsa ham zo'r mashina ekan. Ilohi qaynatam uzoq qilib Alloh akbar desa, to'rtinchi boja duo qilmayapti demiş. To'rtinchi boja duo qiling, qaynatamizni maqtay desa, "Nima men maqtayman qaynataylarni. Menga bergan qiz chiqib qoldi-da, bo'lmasa men ham bitta mashina minib yuradim sizlar." Qarang, erkakchilikda bo'ladi-da, erkakchilikda bo'ladi, to'g'rimi? Kimdir bu yoqqa boradi, kimdir Pelikanga boradi, kimdir Mikriyonga boradi. Bo'ladi-da erkakchilikda. Bir yomoniga uchrab qoldi-da. Tomoqlarini tirinab tashlabdi bechora, yomon nazarni xotin ekan. Uyga kelib xotindan qo'rqib tirinalgan tomoqlari bilan qoni kelsa, endi kallasi ishlab qolibdi. Qarasa xotinning ichkariga ketib ketdi ham, mushukni chaqirib belidan silab, bir behlini bir buklasa, "Miyav" desa tomga otib yubordi-da, xotin chiqib, "Qaydarasiz nimaga?" "Mushugim miyav" dedi. Yo'qot mushugini quturib qoldi. Xotin uyga kirishimga tashlanib, tomoqlarini tundab tashladi. O'sha xotin ham jon dadasi, "Yo'qoting o'sha mushukni rostdan ham quturgan shekilli. Qarang, meni nimalar qilib tashlayapti, qarang."
ishim ekan-da. Shuncha uyda hammamiz choq salomat bo'lingan, mushularimiz quturmasin, iloyim yaqinlab tutaymi? Ha bilasan, tepada turib hamma narsa balkondagilar. Maldes qistirmasiz ham aqllisiz ha. Salomat bo'ling, rahmat. Salomat bo'ling, iloyim. Hammalarga rahmat. Bu haligi hazil ma'nosidagi gaplar to'g'ri tushunamiz. Mana bu bo'lishingizga Otabek achchiq kelmayaptimi? Ha bo'ldi. To'g'ri deyapti, yana bir o'chib bo'lib kelinglar, odamlar ko'p. Biz tarixda qoladigan suratga olishyapti. Men ro'molcha olib turaman. Mana, oy, mingta Qosimdan bitta Otabek yaxshi baravar. Millionta, milliardta Qosimxondan bitta Otabek yaxshi, shogirdlari ham zo'r. Voy mana, shogirdimizga Elmurod nohaq nazar. Shundan bor. Salomat rahmat. Barakal zo'r bolalar ekanda. Shohrux. Mana to'g'ri bir salta qilib berardim, pulim to'kilib ketadi-da. Rahmat. Qavlana olmang, pul bu. Barakallah. Ana barakal salomat o'ylar. Hammanglar men bo'lganlar kelyapti, o'tirganlar. Bo'ldimi? Yaxshilab tiqib qo'ydingizmi? Yaxshi o'tirishibsan. Pul yomon, tabiiy xalada pul zo'r bu. Kimningga navbat beraylik? Nashr turga kelyapti, keting dema. Otabek doim so'raydi-da, haligi. Otabek so'raydi, to'ylarda birga bo'lib qolsak, hali Tailandda bo'lgan voqeani aytib bering. Tailandda xuddi bizga o'xshagan to'y bo'lar ekanda, odam o'lib qolsa. O'zbeklarning to'yi xuddi mana go'yoki assalomu alaykum ustoz, assalomu alaykum. Kichkina bo'lsa ham qo'lingga ushatib ketaveraman. Peshona deydi bu. Ana peshona deydi. Ona aytdim ustoz. Bunaqa qilma. Men yopishtirgan narsa katta bo'lib ketishi mumkin boshqa. Lekin Tailandga bordi, yo'q, Aynodagi chet qishloq bor ekanda. Xuddi biz to'yga o'xshayapti. 10 ta san'atkor keldi-da, qistirlar bir xil. O'zimiz maladeslar, to'ylar bizni o'zimiz o'zbeklarda to'y bilan bir xil ekan desam nima deydi? To'ymas bu janoza deydi. Janozasi shunaqa ekan bizni to'yda. Go'yo o'lgan odamni ruhi shu xursandchilik nari dunyoga olib ketar ekan. Din e'tiqod shunaqa ekan ular. Xudoga shukr, biz musulmonmiz dedim. Parastli odam o'lib tursa, san'atkorlar kelib tursa, mana go'rlar muborak. Ko'rgani keldik deb tursa. Gulsanam Mamazoitova keladi bir ro'yga. Oq kapanim bor deding, ajab. Mana kiyib yotibsan, ajab deb tursa. Bojalar guruh keladi, yor, janozalar bo'lsin muborak. Modli tobutlardan yotishlari bilan o'rgaylik deb tursa. Ma'rud Asolxo'jeva kelib, o'lib qopti akam dedi. Haymonasi to'lib qopti, shuning uchun o'lib qopti. Jashin umidib ketib, o'liklarni to'ylarda qo'shiq aytib yurib boramiz. Otabek Muhammad Zohid keladi, chunki tobutga chordana qurib o'tirib olibmiz. Mayli telbadeklar. Xurshid Rasulov keladi bir ro'yga. Nima bo'lgan taqdirda ham uyga tirik qaytmas o'lik. Bobomurod Hamdamov desa uzoqda bir nayit yotar, bu kim ekan? Merosxo'rlar qator turar, bu kim ekan? Otabek yana algini aytib beraymi? Olmaxonni aytib bering deylar to'ylarda. Xotinlar o'tirsa. Hozir erkaklarga aytsa bo'laveradi. Bitta boy odam bor, olmaxon olib kel deb yaqinda gap beraman. Alisher Osmonov bilan Putinlar keladi gapimga, olmaxoning qarindoshi nima deyman deb. Hamma yo'q kelagan dili bor ekan, jiroqalari bor ekan, ko'p bo'pti deb, ammo chiroylidan topib Rossiyaga borib, mana multfilmga o'xshab dumi chiroyli olib kelish bo'ptimi deb, hop, boyda hop bo'ladi. Bo'ptimi deb boylarning nastrinasi bo'lmaydi, pul ko'p bo'lsa ham. Qo'qar ekanda boyda kelib zo'ridan
chegaradan o'tish kerak, chegarada mumkin emas ekan, olmaxon olib o'tish. Bunday qilib turib, bunday ichiga so'rab turib, zamonini ko'rishda tortib turib, bunday qilib turib, tamoyilda o'tyapti. Gastarbayt. İkinci sen pasportun teşhirmanı yakalıyorsan. Devam bol. Çoğusunun cilsede, sen çoğunun cilsede davat tezde peşatta başlama bol. Peşatta bir bas, en oh palasından öteyim geldi şimdi. Ya alma hanım diyem de alıyorum, taşı vardı. Öyle mi vardı? Abdül Koç'ta boyutu öldüren çağımızı. Demek ki taşı vardı, oh palasından ötecek olan dedi. İprosadan olma hanım dedi. Yanmağını böyle pişlak diyordu, yanmağını diyor. İkinci sabarını mı oldu? Yüzümde kirip çıktı mı ben de? Demek ki taşa vardı, içine attırsan olmaz mı? Demek ki içine lan, o iplas olmahan, yağmadı üyet girip çakmasına bular. Endi bizde gapimiz ko'p, lekin men hammalarga rahmat, lekin mana san'atkorlarimiz ko'p. To'g'risi, men ham o'tirsam ko'p bittasi ashula aytib borsa ko'p gapimizda g'ashim keladi. Bu menga bo'ldi to'g'risi. Elmurod, Rahmat. O'zimga yarasha holim bor, birovlar yerimni bilmaydi. O'zimga yarasha holim bor, birovlar yerimni bilmaydi. Yigitman ko'ksimda orim bor, birovga o'xshagim kelmaydi. Yigitman ko'ksimda orim bor, birovga o'xshagim kelmaydi. Hattoki do'stlarim boshqacha, birovga o'xshagim kelmaydi. Hattoki do'stlarim boshqacha, birovga o'xshagim kelmaydi. Sevsam ham tilbadik sevaman, birovga o'xshagim kelmaydi. Sevsam ham tilbadik sevaman, birovga o'xshagim kelmaydi. Qo'shig'im so'ramaydi, birovga o'xshagim kelmaydi. Birovlar qo'shig'im so'ramaydi, birovga o'xshagim kelmaydi. Ulg'ayib o'stirgan vatanlik, birovga
o'xshagim kelmaydi ulg'ayib o'stirgan vatanni birovga o'xshagim kelmaydi tomonlar oshaman yo'lim bor ko'ksimda armonlar gullaydi tomonlar oshaman yo'lim bor ko'ksimda armonlar gullaydi bir boshda bir marta o'lim bor birovga o'xshagim kelmaydi bir boshda bir marta o'lim bor birovga o'xshagim kelmaydi birovga o'xshagim kelmaydi birovga o'xshagim kelmaydi Rahmat, sağ olun. Rahmat. Kelamiz. Rahmat. Qilishga rahmat. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Tashakkur. Tinglaganlar sog' bo'lsin. Men sendan o'zgani seva olmayman. Men seni hech kimga o'xshata olmayman. Sen yo'qsan qalbimda ohlar yig'laydi. Tengi yo'q go'zallar ohlar yig'laydi. Sen yo'qsan qalbimda ohlar yig'laydi. Tengi yo'q go'zallar ohlar yig'laydi. Argidan ayrı shohlar yig'laydi. Men seni hech kimga o'xshata olmayman. Men sendan o'zgani seva olmayman. Men sendan o'zgani seva olmayman. Men seni hech kimga o'xshata olmayman. Hicronning yo'lida tosh bo'lgan o'zim oxudi ko'zingda yosh bo'lgan o'zim ham ko'zingga ko'zim qosh bo'lgan o'zing men seni hech kimga o'xshata olmayman. Men sendan o'zgani seva olmayman. Sendan o'zgani seva olmayman. Men seni hech kimga o'xshata olmayman.
nusrat ki onlara yağdırdın bizi. Ay gündür hüsn baksında cemalin acizi. Güya atay mahitaban anaydır aftan. Yaraman aman aman ey, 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 ey. Gönlüm mahil kal, usliye kurbanına. Arkayı zülfü perişanine kurban, olam yar sana kurbanına. Şaşılastil handaliye kurban. Aftamir tağaliye kurbanım. Hadi şamşani haramaniye kurbanım. Yar sana kurbanım. İki aşık karam, iki gözün şaşmayır. Dar kurup oynadık, sineyi sandın körülür. O seni dardı, Rabbim, bana çağırın gel. Yok nesaket içinde sen kimi durdalaydır. Hadi navrasay, narsan ya kurban olayım.
çalıyoruz usta. Şanın ya kurban, alem yar sana kurban.